AQShlik olimlar umurtqasidan og'ir jarohat olgan jonivorlarni davolash va umurtqani qayta tiklashning yangicha usulini sinovdan o'tkazishdi. Nasiba To'xtayeva bu haqda batafsil ma'lumot beradi. Mana bu it bundan yarim yil avval baland joydan yiqilib tushgan va buning oqibatida umurtqasi shikastlangan. Shu sababli orqa oyoqlarini harakatlantirishga qiynalib yura olmay qolgan. Veterinarlar esa jarrohlik operatsiyasini juda xavfli ekanligini aytishgan. Biroq yangi metodni sinab ko'rish yaxshigina samara berdi. Shu kunga qadar insonlarda qo'llab kelinayotgan igna sanchib davolash muolajasi endi ayrim hayvonlarda ham sinab ko'rilmoqda. Mutaxassislarning fikricha, umurtqali jonivorlarning shikastlangan a'zolarini davolashda bu usul katta yordam beradi. Uning afzalligi shundaki, bu jarayon jonivorlarga muolaja paytida og'riq paydo qilmaydi va juda tez samara beradi. Endilikda bu usuldan keng foydalanish rejalashtirilmoqda.